oldimizda butun boshli qish mavsumi turar ekan shubhasiz energiya ta'minoti juda muhim o'ringa ega elektr energiyasi yetkazib berish salmog'ini oshirishda esa yangi quvvatlarni ishga tushirish mavjudlarni modernizatsiya qilish asosiy yo'nalishlar hisoblanadi mavzuni toshkent issiqlik elektr markazida qurilgan yangi gaz trubinasi haqidagi lavha bilan davom ettiramiz poytaxtimizdagi toshkent issiqlik elektr markazida har birining quvvati 32 megavat bo'lgan ikkita gaz turbina qurilmasi turkiya va yaponiya texnologiyasi asosida bunyod etildi mazkur qurilmalar issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tomonidan poytaxt iste'molchilarini barqaror issiqlik va elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida tashkil etilgan bo'lib turkiyaning chalik energy kompaniyasi bosh pudratchiligi asosida qadrostladi qurilish montaj ishlarini sifatli va belgilangan muddatlarda yakunlash maqsadida qurilish maydonida bir vaqtning o'zida 600 yuz nafardan ortiq mahalliy va xorijlik mutaxassislar hamda 50 ga yaqin texnikalar ishladi chaliq ener firmasi toshkent markazidachalik üstlendiğimiz... energi kompaniyasi toshkent markazida yangi loyihani amalga oshirdi quvvati oltmish to'rt megavatli ikkita gaz trurbina qurilmasini issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati bilan hamkorlikda amalga oshirdik mazkur loyihamiz eng so'nggi texnologiyalar bilan jihozlangan bo'lib zamonaviy ishlash mexanizmiga ega bu qurilmalar bugungi iqlim sharoitiga mos ravishda ekologik samarador hisoblanadi hozirda biz o'z ishlarimizni yakunlaganmiz va qurilmalar to'liq quvvatda ishlayapti mazkur loyiha so'nggi texnologiyalar bilan ta'minlanganligi bois faoliyatida katta ishchi kuchi talab qilmaydi shuning barobarida bu iqtisodiy tejamkor texnologiya hisoblanadi va bu loyiha uzoq yillar mobaynida o'zbek xalqiga samarali xizmat qiladi degan umiddaman mazkur loyiha evaziga markaz tomonidan yiliga 515.6 million kilovat soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi o'rnatilgan quvvat esa 57.15 megavatdan bir megavatga yetkaziladi yanada soddaroq qilib taqqoslaganda avvalgi quvvat bilan bir ming xonadon elektr energiyasi bilan ta'minlangan bo'lsa yangi quvvatlar evaziga qo'shimcha bir yuz mingta xonadonni sifatli elektr energiyasi bilan barqaror ta'minlash imkoni yaratildi bugungi kelib turib markazimizda yangi tushirilgan gaz turbina qurilmalarini natijasida ishlab chiqarilayotgan issiqlik energiyasini oltita tumanga qo'shimcha ta'minlashga erishilyapti e, bunda ishlab chiqarilayotgan mahsulotda eng asosisi e, tan narxni pasaytirishga erishdik davlatimiz rahbarini tashabbuslariga asosan joriy e, yilda aprel oyidan markazimizda quvvati 32 ikki megavatt bo'lgan ikkita gaz trubina qurilmasi foydalanishga topshirildi bugungi kunda mana o'zini samarasi yoqilg'i iqtisodi bilan juda katta natijalarga erishyapmiz bu natijalarni samarasi ishlab chiqarilayotgan mahsulotni tan narxida o'z aksini ko'rsatyapti ahamiyatli esa qurilmalar ekologik samarador bo'lib atrof muhitga chiqarilayotgan zararli moddalarni ikki yuz tonnagacha kamaytirish imkonini beradi bu esa bugungi global iqlim sharoitida poytaxt ekologiyasi uchun munosib yechim hamdir bizda oldin atmosferaga chiqarilayotgan tashlanmalar eski navbat qurilmalarimizda yuqori bo'lgan bo'lsa bu qurilmani ishga tushirishdan orqali <laughs> hozir to'liq bu narsani qisqartirishga erishildik va buni hozir monitoring nazoratini ham yuritib boradi o'zi onlayn ravishda har bitta atmosferaga va suvdan chiqayotgan tashlanmalarni onlayn ravishda nazorat qilib borish imkoniyati yaratilgan bunda ishlab chiqarilayotgan elektr energiyasidan tashqari bu kogeneratsiya siklida issiqlik energiyasini ham ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan bugungi kunda ushbu investitsiya loyihasi poytaxtimizdagi bir yuz yigirma mingta xonadonni issiqlik energiyasi bilan ham ta'minlash imkoniyatiga ega shahrimiz yildan yilga kengayyopti kattalashyapti iriklashyapti bu yaxshi shunga yarasha aholimiz ham ko'payyapti aholi ko'paygandan keyin o'ziga yarasha shuncha talablarimiz ayniqsa energetikaga bo'lgan talablar kuchayyapti o'ttiz yildan beri shu sohada ishlayman man juda katta o'zgarishlar bo'lyapti yangi yangi eng zamonaviy eng yaxshi обoрdvnи jihozlar olib kelinyapti hozirgi kunda mana bu gaz trubinalar ham shunga misol bo'lishi mumkin aniq qilib ayta olamanki oldingi energetika bilan hozirgi energetikani juda judayam farqi katta biz hayolimizga ham kelmagan bir katta juda katta rivojlanish bo'lib ketgan eng oxirgi zamonaviy ma texnologiyalar olib kelinyapti shulardan foydalanganimiz hisobiga yana ham o'sha energiya tanqisligini kamaytirishimizga <imitation> erishyapmiz muxtasar aytganda ushbu zamonaviy gaz turbina qurilmalari ham tejamkor ham ekologik samarador bo'lishi bilan <imitation> bir qatorda soha istiqbolida ham muhim ahamiyat kasb etadi